Assalomu alaykum. Efirda Rostini ayting tok shousi. Assalomu alaykum. Bugungi mavzumiz pullik avtoturargohlar tizimiga bag'ishlanadi. Umuman olganda O'zbekiston uchun pullik avtoturargohlar zarurmi? Ularning samarasi nimalarda ko'rinadi? Bugun mana shu savollarga birgalikda javob olamiz. Hozirgi vaqtda dunyoning yirik shaharlarida urbanizatsiya jarayonlarining tezlashuvi avtomobillar sonining keskin oshib ketishiga olib kelmoqda. Xuddi bizning shaharlarimizda ro'y berayotgani singari. Albatta, O'zbekiston hududida ham har 1000 ta odamga deyarli 200 ga yaqin avtomobillar to'g'ri kelyapti. Bu esa o'z navbatida tirbandliklarning ortib ketishiga va mashinalarni joylashtirish uchun kerakli bo'lgan hududlarning topilishiga xalaqit qilyapti. Va mana shularning yechimi sifatida siz nimalarni ko'rsata olasiz? Bugungi kunda avtomobillar sonining ortishi, ko'cha yo'l tarmoqlarini o'tkazish darajasini pasayishi albatta turli xildagi tirbandliklarni vujudga keltirmoqda. Tirbandliklarni vujudga keltirishini agar biz nazariy jihatdan qaraydigan bo'lsak, bunga 9 ta doimiy hamda 11 ta tasodifiy omillar ta'sir ko'rsatadi. Bu ta'sir ko'rsatadigan omillar, demak, alohida-alohida yoki bir o'zaro qo'shilgan holatda vujudga kelishi mumkin. Mana shu tirbandliklarni vujudga kelishida mana yo'l chetida to'xtab turgan avtomobillarni sababini olib qaraydigan bo'lsak, bu ham juda katta rol o'ynaydi. Ya'ni masalan, avtomobil yo'lning chetida turgan avtomobil u faqat shu hududda o'zida emas, u o'zining turgan joyidan 500 metrdan ortiq masofadan boshlab transport oqimini harakatiga ta'sir ko'rsata boshlaydi. Ya'ni o'sha harakat bo'lagida harakatlanayotgan transport vositalari boshqa harakat bo'lagiga qayta tizilishga harakat qilinadi. Hamda demak, bu oshiqcha transport oqimini ushlanishiga hamda tirbandliklarni vujudga kelishining bitta sababi bo'lishi mumkin. Endi ikkinchi masalani ikkinchi tomoniga qaraymiz. Endi shu avtomobilni shu yerda to'xtab turishi yoki to'xtab turmaslik masalasiga qaraydigan bo'lsak, mana masalan, yo'l harakatini tashkil etish nazariyasida shunaqa tushuncha borki, demak, mana shu yo'l harakati qatnashchilarini ommaviy ravishda o'ziga jalb qilish obyektlari. Bular nimalar? Bular o'quv maskanlari, bular ishxonalar, bular davolash maskanlari, bular masalan savdo sotiq maskanlari. Ya'ni bularga demak yo'l harakatining qatnashchilari o'zlari transport vositalarida yoki jamoat transport vositalarida doimiy ravishda qatnab keladi. Masalan, xohlaymizmi, xohlamaymizmi, bu obyektlarga keladi ular. Endi mana shu obyektlarga kelgandan keyin, demak, agar u o'zini shaxsiy avtomobillarida keladigan bo'lsa, albatta bu avtomobillarda demak qatkadir parkovka qilish kerak, qo'yish kerak. Buning uchun demak albatta sharoit bo'lishi kerak. Agarda bu sharoit bo'lmaydigan bo'lsa, ular yo'l chetidan foydalanadi. Mana bugungi kunda Toshkent shahrimiz ko'chalarini olib qaraydigan bo'lsak, yo'l chetida bir qator, ikki qator, hatto uch qatorlab transport vositalarini qo'yish holatlarini kuzatamiz. Bu demak, mana shu yo'l harakati qoidasini buzish oqibatida vujudga kelyapti, to'g'ri. Lekin demak, yo'l harakatini qatnovchisi, haydovchi transport vositasini shu joyga qo'yib ketyaptimi? Demak, mana shu joyda unga zaruriyat bor. U demak, o'z shu zaruriyati tufayli yo'l harakatini qoidasini buzishgacha olib bormoqda. Demak, bizning oldimizda turadigan ikkinchi masala bu yerda nima bo'lib hisoblanadi? Ya'ni o'shalar uchun sharoit yaratish, ya'ni avtoturargohlarni biz shakllantirib berishimiz kerak. Endi avtoturargohlar shakllantirishimiz uchun demak yer maydoni buning uchun demak kerak bo'ladi. Lekin yer maydonlari masalan shaharda markaziy qismlarini oladigan bo'lsak, bugungi kunda yer maydonlarini ajratish bu murakkab masala. Chunki avtoturargohlar uchun alohida joylarda ajratish bu juda katta hajmdagi yerlarni ajratishga olib keladi. Mana masalan, bitta avtomobilni turish uchun normativ talablarni qaraydigan bo'lsak, buni eni demak 4,5 metrdan 7,5 metrgacha bo'lgan masofada talab qilinadi. Bu yong'in xavfsizligi nuqtai nazaridan kelib chiqqan holatda yoki boshqa negativ holatlarni oldini olish uchun. Endi bunaqangi katta territoriyalarda demak bizlar avtoturargohlar uchun ajratishimiz o'zi bu juda ham murakkablikni vujudga keltiryapti. Endi shu o'rinda biz dunyoning rivojlangan mamlakatlariga amaliyotiga biz nazar tashlaydigan bo'lsak, dunyoning juda ko'plab rivojlangan mamlakatlarida bugungi kunda ko'p qavatli demak avtoturargohlar qurilmoqda hamda demak ulardan foydalanishga topshirib, ulardan keng miqyosda foydalanilmoqda, yaxshi samarali foydalanilmoqda. Endi mana qurilish normalariga biz e'tibor qaraydigan bo'lsak, qurilish normalarida masalan ko'p qavatli avtoturargohlar masalan aytaylik yer ustidan 9 qavatdan oshiq bo'lmasligi kerak yoki yer ostiga bo'ladigan bo'lsa 5 qavatdan oshiq bo'lmasligi kerak. Bu normativ talablar qo'yiladi. Mana shu normativ talablarga binoan demak biz yer ajratib undan demak avtoturargoh uchun foydalanadigan bo'lsak, bu yaxshi samara bera oladi. Endi bularni demak texnik jihatdan
jihozlash masalasi qanaqa bo'ladi? Texnik jihatdan jihozlash masalasi ular rampalar orqali foydalanish mumkin. Ya'ni avtomobilda haydovchisi bevosita o'zi, demak, transport vositasini boshqarib yuqoriga olib chiqib, demak, joylashtirishi yoki liftlar orqali foydalanish mumkin. Liftlar orqali foydalanadigan paytda haydovchi ishtirok etmasligi ham mumkin. Ya'ni o'sha, demak, xizmat ko'rsatish xodimi, shu avtoturargohda xizmat ko'rsatish xodimiga, demak, transport vositasi beriladigan bo'lsa, u lift orqali o'zi ko'tarib, avtotransport vositasini joylashtirib, demak, parkovkani amalga oshirishi mumkin. Bu endi aytayotganlaringiz o'sha normalar, normativlar va bizdagi mavjud vaziyatni endi boxabar qilaylik. Yurtdoshlarimiz bir ko'radi, lekin tan olish kerak, o'sha shaharsozlikdagi muammolar balki avtomobillarni, turargohlarni bunyod etilmasligiga yoki mana shunday tirbandliklar yuzaga kelishiga shaharsozlikdagi muammolar balki sababdir. Darhaqiqat, shaharsozligimizda ham ancha muammolar mavjud. Mana masalan, bizlar yana rivojlangan mamlakatlarda, demak, tajribalarga nazar tashlaydigan bo'lsak, avtoturargohlar mana masalan turar joy uylari quriladigan paytda avtoturargohlar nazarda tutiladi. Ya'ni, demak, o'sha turar joy turargohlar uylarini, demak, podval qismlarida avtoturargohlar masalan bo'lishi kerak, bo'lishi kerak, nazarda tutiladi va o'sha joylarga avtomobillar joylashtiriladi. Bu esa masalan muammoni juda katta qismini yechib beradi biz uchun. Ya'ni aholini, demak, masalan yashash joylarida avtoturargohlardan foydalanish imkoniyatini yaratib beradi. Demak, endi albatta bu avtoturargohlar shaharsozlik nuqtai nazar, shaharsozlik me'yorlari nuqtai nazaridan qaraganimizda albatta bu avtoturargohlardan foydalanish ma'lum bir me'yorlar asosida amalga oshirilishi kerak. Ya'ni unga xizmat ko'rsatilishi kerak, ventilyatsiyani ta'minlashimiz kerak, ularni doimiy ravishda o'sha qoplamalarni ta'mirlab turishimiz kerak. Chunki avtoturargohlarga qo'yiladigan talablardan yana bittasi o'sha yong'in hamda ekologik talablardan, yong'in xavfsizligi hamda ekologik talablardan kelib chiqadigan bo'lsak, avtoturargohlarni qoplamalari masalan moyni o'zidan singdirib yubormaydigan materialdan qilingan bo'lishi kerak. Bu siz bilan aytganda qattiq qoplamaga ega bo'lishi kerak. Bu qattiq qoplama yo asfalta beton bo'lishi kerak yoki sementa beton qattiq qoplamaga ega bo'lishi kerak. Bu albatta qo'shimcha, demak, sarf xarajatlarni yuzaga keltiradi. Mana shu nuqtai nazardan qaraganligimizda, ya'ni, demak, avtoturargohlardan foydalanishni, demak, muntazam ravishda amalga oshirishimiz uchun, ularni saqlanishini, ta'mirlanishini amalga oshirishimiz uchun ularni pullik avtoturargohlar sifatida foydalanadigan bo'lsak, albatta bu, demak, o'zini samarasini bera oladi. Ya'ni ularni, demak, avtoturargohlarni ma'lum bir shtatlar bilan, demak, ularni doimiy ravishda kuzatib turadigan, ularga xizmat ko'rsatadigan, ularni, demak, o'sha ta'mir talab holatga kelib qolmasligini oldini oladigan, demak, holatda saqlashimizni ta'minlab beradi. Shaharsozlik talablariga ko'ra hozirgi kunda deylik savdo markazlari yoki tibbiyot muassasalari yoki turar joylar, mana shularni olib qaraganda qanday turdagi avtoturargohlar qurilishi talab etiladi va deylik 100 kishiga yoki 1000 kishiga nechtadan avtoturargoh bo'lishi nazarda tutilgan qoidalarda? Shaharsozlik normalarida endi asosan aholi gavjum, ya'ni ehtiyojmand, boy ustoz ta'kidlab o'tganlaridek, ehtiyojmand, ya'ni aholini o'ziga jalb qiluvchi maskanlarda asosan endi bu yer maydoni, agar ko'p qavatli bo'lmasa, yer maydoni juda katta hisoblanishi kerak, chunki boya aytib o'tganlarida yong'in xavfsizligi nuqtai nazaridan juda katta maydonni egallashga to'g'ri keladi. Shuning uchun iloji boricha menimcha ko'p qavatli avtoturargohlarga e'tibor qaratib, endi to'g'ri bu bir tomondan olib qaraganda moddiy tomonga borib taqaladi, chunki avtoturargohni, ko'p qavatli avtoturargohni qurish ham o'zi katta mablag' talab qiladi. Shuning uchun avvalambor o'sha ko'p aholini jalb qiluvchi anaqalarda, ya'ni maskanlarda ko'p qavatli avtoturargohlarni qurgan ma'qul. Lekin mana shu normalar mavjud bo'la turib ham, dastlabki o'sha loyihada ko'rsatib turib, lekin avtoturargoh o'rniga do'konlar qurib olayotgan tadbirkorlar ham hozir ko'plab kuzatilyapti. Aynan sizning hududingizda, Toshkent viloyati misolida, bularni qanchalik nazorat qilib turasiz? Jamoatchilik fikri qanday bu borada? Hozir kunda mashinalarni, avtomobillarni parkovka xususida deyarli uncha muammo mavjud emas. Asosiy muammo bu Toshkent shahrida, Toshkent viloyatida ham aholi gavjum joylarda, bozor atroflarida bor, mavjud. Bu o'sha ipodrom bozorining narigi tomoni, bu asosan Toshkent viloyatiga kiradi. Abu Sahiy bozorining oldida stoyankalar mavjud emasligi, bu yerda o'sha
yengil konstruksiyali do'konlar qurilishi, bu o'sha undan tashqari viloyat avtomobillarini parkovkalarini doimiy uje egallaganliklari, undan tashqari yuk avtomobillarini doimiy uje mana shu joyda qo'nim topganligi bu avtoparkovkalarni o'sha degisini nima deydi? Qisqartirish shey qanday sabab bo'lib kelyapti. Bo'lganda ham talab darajasida bo'lavermaydi. Agar kuzatgan bo'lsangiz, ya'ni o'sha imkoniyati cheklangan aholi uchun alohida turargohlar, demak, kamida 5% bilishimizcha to'g'rimi? Bo'lishi kerak. Alohida yo'l belgilari chizilgan bo'lishi kerak. Xavfsizlik talablari, yong'in xavfsizligi rioya qilinishi kerak. Mana bu boradagi bizning holatimizga ham baho berib o'tsangiz. Respublikada avtoturargohlarga qo'yiladigan talab O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2013-yil 31-iyuldagi 213-sonli qarori bilan, demak, tasdiqlangan nizom asosida me'yorlashtirilgan va o'sha nizomga ko'ra, demak, avtoturargohlarga qo'yiladigan talablar belgilab berilgan. Shu bilan birgalikda shaharsozlik me'yorlari va normalarida ham bu ko'rsatkichlar, demak, keltirib o'tilgan. Endi avtoturargohlarda, demak, biza masalan o'sha yong'in xavfsizligi nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak yoki demak ularni gabarit o'lchamlari nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak yoki qanchalik hajmda bo'lishiga qaraydigan bo'lsak, albatta biza avvalambor o'sha joyni o'rganishimiz kerak. Ya'ni demak o'sha joy qanchalik darajada, demak, yo'l harakati qatnashchilarini o'ziga jalb qiladigan obyekt hisoblanadi. Ya'ni demak biza o'sha keladigan barcha avtotransport vositalarini avtoturargoh bilan ta'minlay oladigan darajada bo'lish kerak. Bu birinchidan, ikkinchidan hozir aytib o'tganingizdek, undan 5%, demak 5% demak bu nogironligi bo'lgan shaxslar uchun avtoturargohda alohida, demak, o'sha supachalar bilan jihozlangan, ularni, demak, tushib chiqishlari uchun panduslar bilan jihozlangan hududlardan iborat, demak, avtoturargohlar bo'lishi kerak. Endi avtoturargohlarda, demak, hozir men aytib o'tgan me'yoriy hujjatlarda qanaqangi yo'l belgilari bilan ta'minlanish kerak, qanaqangi, demak, ularga jihozlar o'rnatilishi kerak talablari ham o'sha me'yorlar bilan belgilab berilgan. Ya'ni avtoturargoh belgisi asosiy yo'l qatnovi qismidan harakatlanayotgan transport vositalariga avtoturargoh belgisi o'rnatilishi kerak. Avtoturargoh yo'l belgisi, demak, bizani amaldagi yo'l harakati qoidalarimizda pullik avtoturargohlar uchun ham alohida yo'l belgilari mavjud. Ya'ni bu pullik yoki pulsiz avtoturargoh ekanligi. Endi avtoturargohlarga kirishda, demak, bu avtomatlashtirilgan, yarim avtomatlashtirilgan yoki, demak, avtomatlashtirilmagan tizimlarga bo'linadi. Ya'ni avtomatlashtirilmagan tizimda bu xodimlarni o'zi tomonidan belgilab kiritiladi va ular, demak, chiqishga chiqadigan paytda vaqtiga qarab, demak, o'sha summani to'lab chiqishadi. Yarim avtomatlashtirilgan tizimda bu haydovchining o'zi bevosita, demak, xodimga xodimdan kartochka olib, o'sha bilan bu kirgan vaqti hisobga olinadi va chiqish paytida hisoblab ketiladi. Avtomatlashtirilgan, to'liq avtomatlashtirilgan tizimda shlagbaum orqali, demak, avtomobil kelgan paytda u avtomatik ravishda belgilab olinadi, avtotransport vositasi qachon bu avtoturargohga kirdi va qancha vaqtdan keyin chiqib ketishda, demak, o'sha pulni, demak, to'lab chiqib ketadi, chiqib ketishligi uchun. Siz aytayotgan mana shunday avtoturargohlarni hammasidan O'zbekistonda bormi? Hammasidan deyarli O'zbekiston Respublikasida foydalaniladi bugungi kunda, lekin turli xil joylarda, demak, turli xil holatlarda foydalaniladi bulardan. Endi men bizada endi hozir masalan ko'proq qaysi biri uchraydi bizga? Uchraydigani bu yarim avtomatlashtirilgan tizimdagi avtoturargohlar uchraydi. Ya'ni yarim avtomatlashtirilgan tizimda, demak, ayrimlarida, demak, hatto shunaqangi holatlar ham mavjudki, ekranda ko'rsatib turiladi qancha bo'sh joy bor yoki bo'sh joy yo'q va hokazolar to'g'risida. I asosan, demak, o'sha navbatchi xodimlar i bular, demak, avtomat ravishda bu holat fiksatsiya qilinadi avtotransport vositasini kirishi va hokazo. Endi yana bitta narsa biz e'tiborni qaratishimiz kerak. Avtoturargohlar o'z navbatida, mana avtoturargohlar to'g'risida biz hozir so'z yurityapmiz. O'z navbatida bu, demak, o'sha transport vositasida o'g'irlik sodir bo'lishi mumkin bo'lgan obyekt bo'lib hisoblanadi. O'z navbatida avtoturargohlar yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi mumkin bo'lgan uchastkalar bo'lib hisoblanadi. Mana shu jihatni ham biz hisobga olishimiz kerak.
edi. Mana masalan men hozir yetib o'tdim 4,5 metrdan 7,5 metrgacha bu kimgadir yetishi mumkin. Avtomobillarda yeniga qo'yilgan talab 2,5 metr bo'lsa, bitta 4,5 metr. Bu narsalarning hammasi avtoturargohga masalan tajribali haydovchi ham kirishi mumkin, tajribasiz haydovchi ham kirishi mumkin. Ya'ni parkovka qilinadigan paytda mana masalan avtomobillar o'rtasidagi masofa 7 metrdan kam bo'lmasligi kerak talab qo'yiladi. Mana shu 7 metrlik masofada u o'zini avtomobilni qayrilib o'sha joyga joylashtira olish kerak. Agar joylashtirmaydigan bo'lsa, yonidagi turgan avtomobilga zarar yetkazishi mumkin. Mana shu nuqtai nazardan yondashganligimizda albatta avtoturargohlarda o'ziga qo'yiladigan talablar, unda demak texnik vositalar bilan jihozlanish masalalari, ya'ni o'sha yo'l belgi chiziqlari yoki yo'l belgilari kameralar o'rnatilishi, yo'l chiziqlari bilan jihozlanishi va hokazolar, hamda demak avtoturargohni agarda demak bu yer ustida o'rnatiladigan tashkil etilgan avtoturargoh bo'lsa, bu albatta boshqa joydan ajratilishi kerak. Bu demak to'siqlar orqali ajratib qo'yilgan bo'lishi kerak. Ya'ni yetga demak erkin holatda harakat qilish cheklangan bo'lishi kerak. Rahmat. Ma'lumotlarga qaraganda eng qimmat avtoturargoh bu London shahrida joylashgan ekan. Soatiga 8 yevro to'lanishi belgilab qo'yilgan ekan. O'zbekistondachi avtoturargohlarga qo'yiladigan narx nimalar asosida shakllanadi va bularni nazorat qilish mumkinmi? O'z umuman olganda avtoturargohlarning pullik bo'lishi yoki bepul bo'lishi nimalarni hal qilib beradi bizga? Pullik bo'lish shartmi? Hozir ta'kidlab o'tdilar. Vazir aka masalan 2013 yildagi qarori bilan avtoturargohlarni tashkil qilish va uni tartibga solish to'g'risidagi qaror asosida bu avtoturargohlar tashkil etiladi. Bunda o'ziga qo'yilgan talablar bor. Avtoturargohga qo'yilgan talablar shu talablarni amalga oshirish bilan bog'liq bo'lgan xarajatlarni qoplash uchun bu baribir pullik bo'lishi bu talab etiladi. Bundan tashqari hozirgi kunda mana shu avtoturargohlarga bo'lgan bu nimamiz ehtiyojimiz ko'payib borayotganligini inobatga oladigan bo'lsak, bu avtotransport qatnovlarini bu harakatini yetarli darajada parkovkalar avtoturargoh bilan ta'minlash biza bir bepul ko'rinishda qiladigan bo'lsak, buni chegarasizlik уже chegarasiz bo'lib qoladi. Shuning uchun buni mana o'zingiz ta'kidlab o'tdingiz, Londonda o'sha bari bir yirik o'sha rivojlangan davlatlarda avtoturargohlarning o'sha pullik avtoturargohlar narxlari baland hisoblanadi. Bu nima uchun bunaqa belgilanishi? Asosan bu jamoat transportidan foydalanish o'sha ustuvorligini ta'minlash, jozibadan oshirish bo'yicha bu shaxsiy avtotransportdan foydalangandan ko'ra jamoat transportidan foydalanish bu xavfsiz va arzon, ham bu shu tezroq yetib borish imkoniyatlarini yaratib berish nimasini yaratish uchun qilinadi. Va yana bir tajriba, Azizxon, mana Britaniyani misol keltirdingiz, 8 yevro deyildi bir soatda. Niderlandiyada markazga qanchalik avtoturargoh yaqin bo'lsa, qiymati shunchalik baland ekan. Yoki Amerika Qo'shma Shtatlarida 2 soatdan ortiq mashinasini qo'yib bo'lmaydi. Mana shunday talablardan qaysi birlarini olish mumkin bizni avtoturargohlarimizga? Hozirgi kunda mana shu o'zimiz oldimizda qo'yilgan shu yo'l tirbandligini oldini olish, jamoat transporti ustuvorligini ta'minlash bo'yicha qilinayotgan o'sha rejalarimizda mana hozir bari shu berayotgan savolingizga javob tariqasida shaharga kirib keluvchi o'sha avtomagistral yo'llari i o'sha boshqa transport bilan bog'liq, masalan metro yoki vokzal, aeroport hududlarida o'sha yengil avtomobil lar uchun avtoturargohlar tashkil qilish bu maqsadga muvofiq bu yerda shu vaqti chegaralangan yoki bunga alohida to'lov bilan yoki vaqti chegaralanmaganga alohida to'lov asosida tashkil qilish bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Har ikkala o'sha siz aytayotgan avtoturargohga bizda ehtiyoj talab mavjud. Kerak. Avtoturargohlar o'z navbatida yana ikki guruhga bo'linadi. Nazoratga olingan, ya'ni qo'riqlanadigan va qo'riqlanmaydigan. Mana shaxsan o'zingiz hozir qo'riqlanmaydigan avtoturargohga mashinangizni qo'yib kelgansiz, lekin shunday vaziyatlar bo'ladiki, nazoratga olingan turargohlarda ham kichik-kichik ko'ngilsizliklar yuzaga kelib turadi. Mana shu kabi yengil shikastlanish holatlari yuzaga kelsa, avtomobilga nisbatan, demak, ma'lum bir ish ko'rilgan bo'lsa, buni bartaraf etish va bunga javobgarlik masalasi kimda bo'ladi? Avvalambor ayollar biron joyga borsak, nima kiysam ekan degan muammo bor edi-da. Ana endi mashinamni qatga qo'ysam ekan degan ikkinchi muammo ham qo'shildi. Bu juda ham og'riqli. Ba'zi bir joyga borsak, boyagi aytganingizdek, qirg'iz borishadi.
shlagbaum ochiladi, qo'limizga ana talon beriladi. Talonda buni qaradim birinchi. Joy yozilgan ekanmi deb. Kirib bo'lgandan keyin aylanib endi ishqilib bir joyga burchakkinaga tiqilib turamiz. Lekin erkaklar juda gap gapirishadi bizaga. Ana boshqa joy yo'qmidi keyin ne mani yonimda turib oldingiz? Boshqa joy yo'q bo'lgandan keyin sal oraylar ochiq ekan, shu yerga kirib ola qoldik endi bir amallab. Juda ham g'alati narsa-da. Talon berishadi. Masalan, deylik, Abu Sahimi 7 etajli katta nima bora? Qirg'iz borishadi. Birinchi etajgami, ikkinchi etajga kirg'izishmaydi, joy yo'q deydi. Qariman talonda bu nechinchi etaj yozilgan ekan? Oddiy shu narsani. Birorta raqam bormi o'sha yerda? Umuman yo'q. O'tdi faqat o'sha minutda kirib ketgan. Keyin chiqayotganingizda 10 ming yoki 7 ming, mayli necha pul bo'lsa ham, lekin e'tibor bersam har bir joyda 138 bir narsa deb yozilgan. Nahotki o'sha narsani talonga yozib qo'yishmaydi. Bu birinchi. Undan keyin kirib ketasiz, xudo xolisi. Ana undan keyin chiqib olganingizdan keyin mashinani qatga qo'yuvdim. Bu yana muammo. Ana endi aylanasiz-da. Bitta shu narsani shu muammo qilmasdan shuni yozib qo'ysa. Aniqlik kiribdi. Ikkinchi etaj palon joy. Borasiz, ting etib, masalan mana aytyapsizlar, axborotlashtirilgan kameralar bor. Kimdir chiqib ketdimi, ochiq qoldimi, yashil yondimi? Aha, keling. Sizni kim taloningiz palon-palon 4-chi etajmi, 2-chi etajmi, ana 2-chi etajmi, 3-chi etajga aylanasiz, yana chiqib ketasiz. Bu yomon. Ana endi biron bir joyga boradigan bo'lsa, bir seminargami, boshqa joygami? Albatta joy muammosi juda ham. Bizani mana ko'chalarga mumkin emas degan joylarga turib olishadi ana u. Kiyimlarni kiyib olib, karso qo'yib, hech balo tushunmaydi, kirg'izib qo'yishadi, mayli, pulini beramiz. Lekin o'sha paytda albatta yana biz kameraga ham tushib qolamiz. Mumkin bo'lmagan joyga kirding. Ularni nima haqqi bor mana shu joylarda parkovka yasab olishga? Kim nazorat qilish kerak? Ha, o'shani men hayron bo'lib, mayli, 5 ming beramiz, 10 ming beramiz, qanchadir vaqtimiz o'zimiz bilamiz-ku, endi necha yillik haydovchimiz bilamiz bu. Lekin ba'zan o'sha joyda kameraga tushib qolamiz-da. Mumkin emas, haqiqatan mumkin emas degan joylarda parkovka qilib olishgan. Unga javobgar kim? Va o'tdagi pullar, mayli, men birovni pulini hisoblamoqchi emasman. Men o'zimni strahovka qilishim kerak, garantda. Ular xohlagan odamni anaqasini kalitini olyapti. Ularda haydovchilik guvohnomasi bormi, yo'qmi? Bu narsani ham bilmaymiz. Birovlar ishonib topshirib ketyapti, orqada turgan mashina bormi, yo'qmi? Shart etib chiqib, orqadagi mashinani ezib qo'yapti. Bunga kim javobgar? Endi yo'q, bular o'zlari karsoqov bo'lib olib qochyaptimi anaqadan? Bu narsa deya olmaysiz-da. Endi avvalambor bu narsa hech kimning boshiga tushmasin. Qatkadir borib shikastlanib kelisham bu yomon. Har doim chiqib ketayotganda aytamiz, manzil makonimizga eson-omon yetib kelaylik. Lekin mutasaddi o'sha hokimliklar bormi, yer ajratuvchilar bormi? Mana shu joy uchun mumkin emas degan joyiga tegiga yozib qo'ysin. Falon paytdan falon paytgacha mumkin shu joyda parkovka qilishga sizga haqqingiz bor, lekin biz anolarga to'lash uchun emas. Ular kimga pul to'layapti? Men roziman. O'sha nimaga chek olib, qancha vaqt o'sha joyda bo'lsam, o'zim vaqtim aniq bo'lsa, o'sha joyga ishonchli joy. Va men bular aytgandek, ba mayli xotir o'ynab kulib kirib, o'ynab kulib chiqib ketadigan. To'g'rimi? Biz 2.5 metrmi, 3 metr joyga kiramizmi, tiqilib anaqa qilib. Bu ham odamga nima stress. Ha. Qo'shimcha stress. Ezib qo'ymaymanmi birovni mashinasini yoki nima qilmaymanmi degan nima bilan baribir kiriladi. Endi biz ko'p yillik shoferlar buni oldini olamiz, albatta ehtiyotlik davr talabi, lekin mana shu jihatlarga juda ham e'tibor berish kerak. Javobgarlik masalasi kimda bo'ladi bunaqa holatlarda? Haqiqatdan bugungi kunda shu avtoturargoh, avtoparkovkalarni aynan bir boshqaruv tizim yoki nazorat qiluvchi tashkilot mavjud emas, lekin vazirlik mahkamasining shu boya ta'kidlagan qarorimiz bilan bu soliqqa solish tartibi bilan buni nazorat qilish imkoniyati bor.
Hozir ikkita turdagi avtoturargohlarda gapirishdilar. Qonuniy faoliyat ko'rsatgan avtoturargohlarni endi buni takomillashtirish yo'li bilan tartibga solish, ya'ni raqamlashtirish, buni endi yana shu yana qonuniy faoliyatini shu soliq tizimi bilan nazorat qilish yo'li bilan buni tartibga solish imkoniyati nimasi bor hozir. Lekin noqonuniy faoliyat ko'rsatayotgan shu o'ziga ega bo'lmagan yoki ega bo'lgan hududdan boshqa maqsadda yerga ega bo'lib turib, lekin aynan avtoturargoh bilan faoliyat ko'rsatgan o'sha noqonuniy faoliyat ko'rsatgan tadbirkorlarga bu baribir qonunchiligimizda bu huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan, ya'ni shu yana soliq qo'mitasi, mahalliy hokimiyat, kadastr lar faoliyati bilan nima tartibga solish mumkin. Hozirgi kunda bizada endi qilinayotgan bir loyihalar bo'yicha qisqacha ma'lumot berib o'taman. Avtoturargohlar yo'l bo'yi pullik parkovkalar tashkil qilish bo'yicha hozir qaror loyihasi tayyorlanyapti. Bu qaror loyihasida shu aynan avtoturargohlarni shu tartibga solish uchun yagona boshqaruv tizimi ham ko'zda tutilgan. Yo'lni chetiga bizga 3:27 to'xtash taqiqlanadi yo'l belgisini qo'yish bilan muammoni hal qila olmaymiz. Bu muammoni yechimi emas. Ya'ni o'sha cheklov yoki demak taqiqlash bilan muammo yechilmaydi. Muammoni yechimini biz qattiq qidirishimiz kerak. Muammoni yechimi o'sha yo'l harakatining qatnashchilariga sharoit yaratib berish mana hal qilishimiz kerak. Ya'ni demak uning uchun demak albatta mana hozir aytib o'tilgandek o'sha bu soha bilan shug'ullanishchi demak bir alohida bir struktura bo'lish kerakda, tuzilma bo'lish kerak. O'sha tuzilma o'rganish kerak. Haqiqatan ham mana qayerdadir noqonuniy parkovkalar bo'lyapti. Qayerdadir qonuniy parkovkalar, qayerdadir demak o'sha parkovkaga zaruriyat mavjud, lekin parkovkaning o'zi yo'q. Mana shu joylarni o'rganish oqibatida natijasida demak parkovkalarni vujudga keltirishimiz kerak. Endi javobgarlik masalasiga keladigan bo'lsak, masalan, parkovkaga boramiz, to'g'ri. Mana masalan, o'sha pulni to'layapmiz, lekin kirishingizda katta harflar bilan yozib qo'yiladi. Demak, avtomobilingizdagi demak narsalarni saqlanishiga javob bermaydi. Kechirasiz. Men parkovkaga kiryapman. Menga demak pullik xizmat ko'rsatilyapti. Iste'molchilarning huquqini himoya qilish to'g'risidagi qonunga binoan men xizmat ko'rsatilgan xizmat uchun pul to'lashim kerak. Ammo nimaga u javob bermasligi kerak? U yerda hech qanday xizmat yo'q. U xizmat ko'rsatmayapti-ku menga. Agarda u narsaga ham javob bermaydigan bo'lsa, agarda o'sha mening avtomobilimni demak saqlanishini ta'minlab beriladigan bo'lsa, avtomobilimni ichidagi demak o'sha qimmatbaho buyumlarni saqlanishini ta'minlab beriladigan bo'lsa, men o'sha parkovkaga bemalol kirib, parkovkadan bemalol chiqib ketishimni ta'minlab beriladigan bo'lsa, bu xizmat ko'rsatilyapti deb qabul qilishim mumkin. Hozir aytilganday 3 metrlik joyga men amallashtirib mashinamni qo'yib, zo'rg'a talab etdi, o'sha psixologik bosim bilan olib chiqib deydigan bo'lsa, menga qanaqa xizmat ko'rsatilyapti? Men nima uchun pul to'layapman unda? Bu jihatiga ham biz e'tibor qaratishimiz kerak-da. Ya'ni, demak, o'sha parkovka, demak, amalga oshirilyaptimi? Bu birinchidan o'sha qurilish me'yorlari asosida, demak, tashkil etilishi kerak va bu parkovkaga kirgan paytimizda, demak, bizga xizmat ko'rsatilishi kerak. Mana hozir ta'kidlab o'tilgandek, demak, o'sha joylarni aniqlab ko'rsatish kerak yoki demak, o'sha xodimlar bizga yordam berish kerak, avtomobilimizni olib borib o'sha joyga parkovka qilinishga, bu to'g'risida bizga ma'lumot berish kerak. Siz avtomobilingiz, masalan, 4-blok yoki 20-chi joyda turibdi degan nuqtai nazardan. Ular kameralar bilan jihozlanish kerak, qo'riqlanish ta'minlanishi kerak. Mana shundagina biz parkovkalardan, demak, bevosita foydalanganligimiz uchun haq to'lashimiz mumkin. Endi pullik yoki pulsiz parkovka deganimiz pulsiz parkovka ham pulsiz bo'lmaydi. Pulsiz parkovkani ham uni baribir foydalanish uchun sarf xarajatlari mavjud. Buni yo o'sha parkovka qilingan demak o'sha tadbirkor tomonidan bu qoplanadi yoki davlat byudjeti tomonidan qoplanadi. Chunki u hududni demak anaqa o'rab olinishi, u joyga yoritilish anaqalari, kommunikatsiyalar, u demak qoplamalarni muntazam remont ta'mirlab turilishi, qoplamalar ta'mirlab turilishi yoki yo'l chiziqlari chizilishi yoki yo'l belgilarining yangilanishi, bular hammasi sarf xarajat bilan bog'liq. Ya'ni bular demak kim boshqa qaysidir bir tadbirkor yoki o'sha xizmat ko'rsatadigan obyektni egasi tomonidan qoplab berilyapti. O'shaning uchun pullik
turargohlarda demak ko'payishi bu albatta masalan ko'rsatilayotgan xizmatni demak servisni mohiyatidan kelib chiqqan holatda bo'lishi kerakda. Shaharning markaziy qismlarida to'g'ri avtoturargohlarga ham qo'yiladigan eng asosiy talablardan bittasi bu hammabopligi. Ya'ni juda ham qimmat bo'lib ketmasligi kerak bu. Ya'ni har qanaqangi o'sha yo'l harakatini qatnashsa o'sha avtoturargohdan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Lekin demak ayrim hududlarimiz borki, u joylarda cheklanmasdan ilojimiz yo'q. Shahar markazlari masalan hozir chet el tajribasi misolida keltirdingiz shaharning markaziy qismida avtoturargohlarga juda ham joy cheklanganligi sababli bularda demak narxi borgan sari qimmatlashib boradi bu dunyo tajribasida mavjud demak amaliyot buni ham demak qo'llanishimiz kerak yana bitta jihatiga men to'xtalib o'tmoqchi edimki biz hozir mana doimiy parkovkalar to'g'risida doimiy avtoturargohlar to'g'risida gaplashdik lekin vaqtinchalik avtoturargohlar mavjud masalasi ham bordi bu dunyo amaliyotida keng qo'llaniladi masalan yo'lni chetida demak o'sha hozir aytganimizdek demak bu haligi o'zichalik ochib olgan parkovkalar emas demak avtomatlashtirilgan holatda o'sha joyga borib avtomobilingizni qo'yasiz и avtomobilingiz demak avtomobilingizga o'sha qo'yilgan vaqti uchun demak pul yozib boriladi bu demak qonuniy ravishda demak o'sha soliq to'lanadi bunga demak avtomobilingiz turibdi buni vaqti ham cheklanishi mumkin yoki cheklanmasligi ham mumkin har xil holatda bo'lishi mumkin bu asosan demak ko'proq shaharni markaziy qismlarida aholi gavjum bo'lgan qismlarda demak qo'llaniladigan tajriba menimcha toshkent shahrida ham bu amaliyotni qo'llash vaqti keldi vaqti keldi kelgan narsalar juda ham ko'p misol uchun mana juda ko'p mamlakatlarda bizda ham xuddi shunday bo'lyapti azizaxon jamoat transportiga ustuvorlik berilyapti bu ham nafaqat o'sha aholini bir joydan ikkinchi nuqtaga tezroq yetib borishi xavfsiz yetib borishi uchun balki o'sha avtomobil tirbandliklarini oldini olish avtoturargohlarda mana shunday bir vaziyatlarni oldini olish uchun ham qilinyapti jahon tajribasida ham bor avtomobillashuv va avtoturargohlarning yetishmasligi bilan kurashishning yana bir usuli sifatida aynan shaxsiy transportdan voz kechib jamoat transportiga o'tish misol uchun jamoat transportiga o'tishni qanchalik qo'llab quvvatlash mumkin yurtdoshlarimiz mana shu o'zini shaxsiy avtomobilini shahar markaziga olib borib emas balki uyini oldida qoldirib jamoat transportida borishini qo'llab quvvatlash uchun yana nimalar qilish kerak deb o'ylaysiz bilasizmi bir marta judayam shoshib turuvdim ertalab tirbandlik ozgina masalan deylik grafikim borda agar o'sha grafikdan sahal o'tib ketib qolsam tirbandlikka tushib ketib qolaman endi har xil vaziyat bo'ladi mana shu tirbandlikdan yetib borish uchun man avtobus o'sha yo'lakcha qo'yib qo'yishgan hozir avtobus yo'lakchasi bor tez harakat qilishi a bo'laklar ha a bo'laklarga o'tirib avtobusga chiqqanimdan million marotaba pushaymon bo'lib ketdim ularni haydashi ularni so'kinishi ularni bir biri bilan munosabati borgunim uchun qayerga ketayotganimni ham esimdan chiqarib qo'yishimga sal qoldi yarim yo'lda tushib oldim va majbur bo'ldim o'sha tirbandlikdan sal chiqqandan keyin Yunusobodni bilasizlar judayam tirbandlik bilan kelamiz man bildimki bu yerda judayam yo haydovchilar bilan ishlash kerak bu masalada ertalabki o'sha tirbandliklar yoki yo'lovchilarni tashishdagi ularni madaniyati harakati bularni harakatlanishini tezligini bir biri bilan urushi yoki o'sha nimani ko'rib jamoat transportini tanlamaslik tarafdori bo'ldingiz ha eng yaxshisi o'zimizni transport hozirgi kunda jamoat transportdan foydalanish tizimi yo'lga qo'yilish arafasida qilinyapti ham yetarli darajada desa ham bo'ladi haqiqatdan ham e'tibor beradigan bo'lsak mana shu ayo'lakda harakatlanadigan avtobus jamoat transportida bevosita o'sha sharoitlar yetarli darajada ekanligi konditsionerlar o'sha muzlatgichlarligi salqin havo xabaringiz bor vazirlar mahkamasini qarori chiqqan maxsus har oyning oxirgi chorshanbasi bu avtomobilsiz kun albatta bu ijro sifatida biz ham shundan foydalanamiz haqiqatdan xizmat mashinasini qo'yib jamoat transportidan foydalanamiz o'shanda metrodan bevosita o'sha avtobuslardan foydalanganimizda haqiqatdan bir sharoitlar ancha u bir 20 yil oldingi sharoitdan hozirgi sharoitlar ulardagi sharoitlar yaxshiligini bevosita guvohi bo'lamiz
Jamoat transportida yursa vaqtdan yutadimi shunda xavfsiz bo'ladimi? Jamoat transportida men o'zim agar vaqtimni hisoblaydigan bo'lsam, haqiqatan ham avtomobilda 1 soat vaqtim ketadigan bo'lsa, jamoat transportida 40 minutda o'sha manzilimga yetib bordim. O'sha men o'zim bitta liniya bo'yicha misol keltiradigan bo'lsam. Metroda. Yo'q, o'sha 37-yil menimcha avtobusda. O'sha Mustaqillik maydoniga Sergelidan 40 minutga yetib bordim. Avtomobilda 1 soat ketdi. Avtomobilda 1 soat vaqtim ketardi. Tirbandlik, asabbuzarlik, ayniqsa mana dushanba kunlari transport ko'pligi, poylab qolish holatlari, yo'llardagi ta'mirlashlari bu vaqt transportda yetib borish masalasi sal qiyinroq bo'ladi. Jamoat transportida yetib borish bu ancha qulay. Qulayligini men o'zim guvohi bo'ldim. Jamoat transporti masalasiga keladigan bo'lsak, jamoat transportini haqiqatan to'g'ri aytdingiz. Mana dunyo miqyosida qaraydigan bo'lsak, jamoat transportidan foydalanish darajasi 60 rivojlangan mamlakatlarda 60-70% tashkil qiladi-da. Lekin bizda 20-30% tashkil qiladi. Agarda xizmat ko'rsatish sifatini olib qaraydigan bo'lsak, mana o'sha harakatlanuvchi tarkiblar bizga ham o'sha dunyo andozalariga mos keladigan mana hozir shu to'g'risida ham fikr bildirildi. Dunyo andozalariga mos keladigan darajadagi sifatli xizmat ko'rsatyapmiz-da. O'sha bizga ham demak past pollik avtobuslardan foydalanamiz, chiqib tushish qulay, konditsionerlar ishlaydi, har bitta bekat e'lon qilib boriladi, u haydovchiga bog'liq bo'lmagan holatda. Demak, masalan, nogiron yoki yosh bolalik yo'lovchilar uchun alohida demak, o'rindiqlar ajratilgan. Standartlarga javob beradi. Talablarga javob beradi. Masalan, yosh bolalik kaleska bilan chiqqan xotin-qizlar uchun alohida demak, joylar qilingan. Lekin nimaga bizda mana masalan, shu foydalanish jihatimiz dunyo andozalaridan ancha past. Buni asosiy sababi jamoat transportimizni jozibadorligini ta'minlab bera olmayapmiz. Mana hozir juda ham to'g'ri fikr bildirildi. Masalan, aytaylik o'sha jamoat transportidan foydalanilgan paytimizda, masalan, aytaylik bitta o'sha zanjirdagi uzilish vujudga keladigan bo'lsa, ya'ni bitta joyda siz 15 minut, 20 minut yoki yarim soat avtobus kutib qoladigan bo'lsangiz, ikkinchi marta o'zingizni shaxsiy transportingizdan foydalanasiz, ya'ni qaytib jamoat transportidan foydalanmaysiz. Yoki demak, o'tdan ko'rsatilgan tilchi bo'lsa ham voz kechiladi. Voz kechasiz. Ya'ni demak, o'sha jozibadorlikni ta'minlab berishimiz kerak. Bu degan so'zimiz, demak, mana shu butun yo'nalish harakat yo'nalishi bo'ylab bizga xizmat ko'rsatish sifati demak, yuqori darajada bo'lishi kerak. To'g'ri, harakatlanuvchi tarkibimiz, mana bu ko'rsatilayotgan xizmatlarimiz hammasi joy-joyida, lekin buni demak tashkil etishimiz, uni jozibadorligini shu darajaga olib borishimiz kerakki, demak, masalan, men uchun o'zim shaxsan o'zim uchun shaxsiy transportdan ko'ra jamoat transporti ustuvor bo'lib qolish kerak-da. Mana shu narsani ta'minlab beradigan bo'lsak, unda o'zi odamlar to'g'ridan-to'g'ri jamoat transportidan foydalanib, buni salmog'i oshib ketadi. Bizda buning uchun demak zamin yaratilgan, moddiy texnik baza shakllantirilib bo'lgan, infratuzilmamiz shakllandi. Faqat endi biz mana shuni to'g'ri tashkil etadigan bo'lsak, xudo xolasa mana shu biz ham rivojlangan mamlakatlar darajasigacha chiqamiz. Bu juda katta muammoni hal qilib beradi bizga. Bu bo'yicha dastlabki bo'lmasa ham dadil qadam tashlangan, menimcha narx-navo masalasida, ya'ni o'sha kartalardan foydalanish uchun validatorlarni o'rnatilgani va kartalarni o'sha vaqtlari belgilab qo'yilgan-ku hozir, o'sha bir transportdan ikkinchisiga chiqsa yanada arzonlashadi. Bu ham jahon tajribasida bor. Qimmat emas demoqchiman nisbatan. Bu hamma boblik ta'minlangan. Jamoat transportimizda hamma boblik ta'minlangan. Endi biz mana shu jamoat transportimizni demak, muntazamligini ta'minlab beradigan bo'lsak, hali aytganimizdek, demak, o'sha demak, tiqilinch bo'lmaydigan, qulay sharoitda borishimiz ta'minlab beradigan bo'lsak, bundan foydalanish sifat darajasi keskin oshadi. Bu demak, masalan, avtoturar qo'llarga bo'ladigan talabni kamaytiradi, tirbandliklarimizni kamaytiradi, ko'cha yo'l tarmoqlaridagi demak transport vositasidan chiqadigan gaz zaharli gazlar orqali atrof muhitni zararlantirish masalalarini kamaytirib beradi. Bizga juda katta muammolarni bular hal qilib beradi. O'shaning uchun menimcha hozir bu to'g'ri yo'nalishdan ketilyapti, ya'ni o'sha jamoat transportimiz jozibadorligini oshirish masalasini. Bu jarayon muammolarni hammasini hal qilib, bu masalani demak oxirigacha yetkazadigan bo'lsak, juda ko'p muammolarimiz o'z-o'zidan yechilib ketadi.
Mana bu monitorlarimizda ko'rinib turganidek, katta savdo obyekti oldida mana shu kabi avtoturargohlar ko'plab topiladi, uchraydi va bularda ko'pincha bitta yoki ikkita xodim faoliyat olib boradi. Ya'ni talonni beradi yoki chekni beradi, shu tariqa yoki og'zaki qo'ya qoladi. Shu tariqa xizmat ko'rsatiladi. O'z umuman olganda bizda tartib bormi? Ya'ni mashinalar soni deylik 50 tadan oshsa yoki 100 tadan oshsa, mana shunchagacha nazoratchi qo'yilishi kerak degan. Yo, bu bo'yicha demak aniq talab belgilanmagan. Ya'ni demak men hali yetib o'tganimda demak xizmat ko'rsatish agar demak o'sha avtoturargoh xodimlari tomonidan amalga oshiriladigan bo'lsa, bu avtomobil sonidan kelib chiqqan holatda tashkil etiladi. Agarda haydovchining o'zi demak parkovkani amalga oshiradigan bo'lsa, unda kirish hamda chiqish joylarida demak xodimlar buni nazorat qiladi. Ichkarilarga bo'lsa kameralar o'rnatilgan bo'lishi kerak. Bu qulaylik yaratish nuqtai nazaridan. Endi bu darajagacha olib kelish haqiqatan ham juda noto'g'ri. Ya'ni parkovkalarimizda demak o'sha joy to'lib ketgandan keyin bu to'g'risida axborot berilishi kerak hamda qo'shimcha transport vositalarini kiritishni to'xtatish kerak. Cheklash kerak. Chunki boshqa joyda bunday holat biror marta ham kuzatilmagan. Ayniqsa qo'shimcha axborot masalasi hozir menga afsonadek tuyulyapti, to'g'risi. Hech qachon bo'ldi, sig'maydi degan gap bo'lmaydi bizda, bo'lmagan, to'g'risini aytish kerak. Mashinalarni rezinka deb o'ylashyaptimi deb o'ylayman ba'zan. Cho'zilib sig'ib ketadi. Nima qilib o'tib ketadi deb o'ylashadimi? Albatta, sig'maydi ham. U yerda keyin juda ko'p holatlarda o'sha siz aytib o'tgan psixologik stress holatlarini juda ko'p guvoh bo'lganmiz. Odamlar ayniqsa haydovchilar o'rtasida dahanaki janglar ham ro'y beradi o'sha yerda. Ha. Bu sir emas. Inson faktorlari avvalambor. Mana shu ko'rsatuvlarda nimaga biz aytyapmiz? Kimgadir dushmanlik yoki kimgadir emas. Biz borar joyimizga tinchgina borib kelishimiz. O'ylamasdan qonun bilan. O'sha aytyaptimi, maylan shaharga yaqinmi, markazga yaqinmi o'ylab ko'rishsin, lekin biz o'zimiz strahovka qilingan bo'laylikda, o'sha joyda mashinam turadi. Ichidan hech narsa o'g'irlanmaydi. Va mayli xotir kirib, hozir aytganingizdan keyin men ham o'tiribman, antki mashinamni tashab keldim ha deb qupladimmi, qupladimmi debdi. Bilasizmi, qanaqangi odam ichiga g'ulg'ula tushadi. Chunki uni o'zimiz pulimizga, halol ishimizga olganmiz, ortiqcha bir anaqa bizga kerak emas-da hozirgi kunda. Chunki nazoratga olinmagan joylarda ko'pincha o'g'irlik holatlari ham sodir etiladi, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri, chunki avtoparkovkalar yuqorida aytib o'tganimizdek, bu juda transport vositalarining juda ham ko'p konsentratsiya bo'ladigan hududlar bo'lib hisoblanadi. O'shaning uchun bu joylarda mayda o'g'irliklar sodir etilishi hech qanaqangi ehtimoldan xoli emas. Ya'ni o'sha avtoturargoh uchun mas'ul shaxslar buni ta'minlab berish kerak, xavfsizlikni ta'minlab berish kerak. Bizlar pul to'layapmizmi? Bizaga demak o'sha pullik xizmatimiz uchun bizga keraklik xizmatni olishimiz, bizga xizmat ko'rsatilishi kerak. Ya'ni transport vositalarimizning xavfsizligi ta'minlanishi kerak. Ya'ni u joydan demak o'sha kirib chiqib ketadigan transport vositalari bizning transport vositalarimizga shikast yetkazmasligini yoki demak hali aytganimizdek mayda o'g'irliklar yoki boshqa narsalarni ko'ngilsiz hodisalar sodir etilishini demak to'liq olingan bo'lish kerak. Ya'ni biz demak mana hozir juda ham to'g'ri fikr bildirildi. Bir joyga biza borib, demak avtoturargoh xizmatidan foydalanyapmizmi? Unga demak o'sha belgilangan tarifdagi pulni to'layapmizmi? Bizaga ham demak o'sha xizmat mos ravishda ko'rsatilishi kerak. Umuman olganda, iste'molchi sifatida avtoturargohlardan foydalanar ekanmiz. Iste'molchi huquqlarining qaysi jihatlarini ulardan talab qilib olishimiz zarur? Nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Birma-bir sanab o'tsangiz. Iste'molchi sifatida haqiqatdan o'zi hozir amaldagi belgilangan shu me'yorlar bo'yicha shu avtomobilni uchun belgilangan hududni o'sha ta'minlab berish kerak. Haqiqatdan o'sha hududdan avtoturargohdan foydalanganlik uchun qilingan to'lovni bu chekini bu talab qilish nimamiz bor. Qolaversa shu xavfsizlik jihatdan o'sha mashinani qo'ygan vaqtdan shu tokigimizgacha u bezarar, o'sha hech qanday zarar yetkazmasdan, shikoyat etmasdan, ya'ni boshqa o'g'irliklar bo'lmasdan saqlab berishni biz talab qilishga huquqimiz iste'mol sifatida bor. Avtoturargohning kiraverishida nizomlari, talablari ilingan holatda, sertifikatlari ko'rsatilgan holatda ham bo'lishi kerak, to'g'rimi? Albatta, albatta.
xizmat ko'rsatish obyekti bo'lgandan keyin bu yerda ko'rsatiladigan xizmat turi hamda nima uchun xizmat ko'rsatilyapti hamda bunga demak qanaqa ruxsatnomalari hammasi demak o'sha ochiq oydin ilib qo'yilgan bo'lishi kerak u bilan demak iste'molchi tanishish huquqiga ega. Lekin bunday avtoturargohlar menimcha juda kam, to'g'rimi? Sanoqli. Demak bu balki o'sha avtoturargoh tashkilotchisining haydovchilarga bu narsa qiziq emasligini bilganidandir ehtimol. Chunki hozir aytib o'tganlari haydovchi o'sha yerga mashinasini qo'ysa bo'ldi-da, qo'ya olsa bo'ldi. Chunki o'sha standartlar bilan tanishib chiqishga uning vaqti yo'q, asabi buziladi, kerak emas. Ayrim qiziquvchilar uchun, lekin baribir talabga javob berish uchun ilib qo'yish kerak o'sha ruxsatnomasini. Ilib qo'yish kerak yoki demak o'sha ovoz kuchaytirgichli moslamalar orqali bu to'g'risida e'lon qilib turish, demak masalan agar kerak bo'ladigan bo'lsa buni ta'minlash kerak. Chunki avtoturargohga biz pul to'layapmizmi? Bizaga men hali aytganimdek xizmat kerakli darajada bo'lish kerak. Endi yana bitta jihatiga e'tibor qaratishimiz kerak. Avtoturargohlarda masalan aytaylik mana texnik yechimlarda o'zini o'zi qoplash, ya'ni o'sha suroga ko'paymiz deymiz, o'zini moliyaviy qoplash muddati mavjud. Avtoturargohlarda masalan aylanayotgan pul mablag'lari hisobidan nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, bu juda ham samarali texnik yechim bo'lib hisoblanadi. Bu tez o'zini oqlaydigan obyekt bo'lib hisoblanadi. Nima uchun mana masalan aytaylik, mana shu monitorda ko'rsatiladigan holatda bizlar bir necha qavatli avtoturargohni qurishni amalga oshirmaslik kerak tadbirkorlar yoki demak boshqa o'sha qaysi tashkilotga keladigan bo'lsa, o'sha tashkilot ma'muriyati. Bu juda tez o'zini oqlaydi. Ya'ni demak bu yerda pul aylanmasi juda ham ko'p miqdorda bo'ladi. Mana hozir mana ko'rib turibmiz, qancha transport vositasi to'xtab turibdi, qancha transport vositasi aylanadi bu yerda-da. Mana shu nuqtai nazardan menimcha avtoturargohlarni biz hozir o'sha dunyo amaliyotidan rivojlangan mamlakat amaliyotidan kelib chiqqan holatda o'sha qavatlik avtoturargohlarni demak sonini oshirishimiz, ulardan demak samarali foydalanishni tashkil etsak juda ham maqsadga muvofiq bo'lardi. Bu ham ancha muammolarimizni yechimini shakllantirib berardi. Rahmat. Avvalo hududlarda avtoturargohlar yetarli darajada bo'lishi lozim va biz ularga pul to'layapmizmi? Ular ham bizga lozim xizmatlarni o'z o'rnida talab darajasida ko'rsatishi shart. Guvohi bo'lganingizdek, sanab o'tilgan muammolar juda ko'p, ularni yechimini topishi zarur, talablari esa aniq. Harakatga tushish kerak, muammoni yechimini albatta hal qilish kerak. Buni vaqt ko'rsatadi, birgalikda bunga albatta guvoh bo'lamiz. Tomosha qilganingiz rostini ayting tok-shousi edi, yana ko'rishamiz. Salomat bo'ling.